Ochuvchasiga gaplashamiz, ochuvchasiga ko'rsatamiz degan ko'rsatuv emas. Hormang. Kimisiz? Va alaykum assalom. Telefonchi брат sizmi? Да, man. Siz chaqirdingizmi mani? Ha, qayerga qo'ydim? Qidirib yuribman sizni aylanib. O'tirishingizni qarang, ingliz xotinlarga o'xshab. Да. Nima telefon sotmoqchisiz? 15 Pro. Sotasizmi? Voy, bo. Narxini kelishsak. Narxini kelishsak. O'zi nolmi? Ha. O'zi nol bo'ladi-da. Telefonimiz, xudo xohlasa, 128 talik. Ёмкость i 80. Nechi pul bor o'zi telefoningizni? 200. 500 beraman, bo'ladimi? Men bermayman. Kimga berasiz? Bozorchilarga beraman. Telefoningizni? Да, telefonimni. Telefon haqida suhbat ketyapti. Manga ne bermaysiz? Arzon so'rab. Nechi pul bersam berasiz menga ham? 700. 550 beraman. Yo'q. Sizniki ham emas, maniki ham emas, 600. 600 bersam berasizmi? Telefoningizni? Ha. Telefoningizni 600 bersam berasiz. Telefonimni beraman 600 ga. Barakasini bersin bo'lmasa. Rahmat. Kimga shunaqa ishonchli xizmatlar kerak bo'lsa, profilimiz tagidagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Rozisiz-ku, to'g'rimi? Да. Bitta tekshirib telefoningizni pulini sanaymiz.